Mana Bahramjonni ishlari, xudo xohlasa. Kafil, mafil, safil hammasi qo'yilgan. Bitta kulib qo'ying, aka. Biz xizmatda. Ismoiljon ko'rib qolmasin olib ketdi. Endi kuyashimiz съёмка siga tusholmayman. O'naktali нижний горение gacha o'rnadi bu yerga. Boyler, hamma yoq tayyor. Xudo xohlasa, hozir yoqib ko'ramiz. Mana уже yoqdik. 5 minut yo 6 minut oldi, 67 ga chiqdi. Нижний горение buni faqat mana shu yerdan ochib ko'rib qo'yishimiz mumkin, mana o't yonishini. Eshik yopiq bo'lsa, 3 marta aylanib chiqib ketadi bu. Kimga shunaqa котёл lar kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Bular трубный variantda 65 68 elektronika. Ishlashlari zo'r, xudo xohlasa, hozir ular o'chadi. Radiatorlardan ushlab ko'rib qo'yishimiz mumkin. Mana shu yerdagini хотя бы. Narigi uylar. Havo chiqarish kerak ekan, bo'lmasa. Ha, mana bu radiator qo'lni kuydiryapti уже mana. Cho'g' bo'lib ketibdi. Ushlab ko'ringmi? Ko'rdim. Ko'rdingizmi? Narigi uylar suvlar. Заказ lar biz bemalol aytaveramiz. Havo boradi.